Alisher aka, foydaning undan birini Alloh yo'lida ajratish haqida fikringiz? Bizani kalkulyator 2 deb hisoblaydi-da, har doim ham to'g'ri hisoblamaydi. Misol uchun 100 minus 70 desak, kalkulyator bizga 30 deb hisoblaydi. Agar biz 3 deb fikrlasak, matematik sal boshqacha bo'ladi, 3 deb matematika, ya'ni 100 sim pul topdingiz. 70 sim Alloh yo'lida ishlatdingiz. Ihson qildingiz. Bu 30 sim bo'lib qolmaydi pulingiz. Chunki va'da qilingan kamida 10 barobardan 700 barobargacha ihson qilingan pulni Alloh qaytarib berish va'da qilingan. Bu degani siz 100 sim topib 70 sim ihson qilsangiz, minimal anaqasini oladigan bo'lsak, 700 sim sizning pulingiz. Bu degani nariyoqda 30 sim qolgan, bu yoqda 700 sim qo'shilyapti. 730 simli bo'lasiz. Xulosa o'zingizda.